Qashqadaryo viloyati Kitob shahriga keldik. Hozir Bahodir akamiz xonadonlardamiz. Oldingi videomiz hali chol rejimida chiqqan edik. Bepul o'rnatib, mana shu narsalarni o'zlari o'rnatib berishadi. Mana shu akamizlar Bahodir akamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalom. Mana hozir ham taklifimiz o'shanaqa. Narxlar o'zgargani yo'q. 3 ta banan karobkamiz. 1 kvadrat bonus beramiz. Ana 1 kvadrat. Bu ham zo'r taklif. Ishdan kelib ham mazza qilib, damda olib, ana cho'lchanglar. Assalomu alaykum Sardor Rus kanali hurmatli tomoshabinlari. Sizlar bilan men Islom Sardor. Qashqadaryo viloyati Kitob shahriga keldik va bu yerga oldin ham kelgan edik. Hozir Bahodir akamiz xonadonlardamiz va mana bu narsalarni qaranglar. Suvlarni sepib qo'yib, hali ishdan charchab kelib o'tirib. Oldingi videomizda hali chol rejimida chiqqan edik. Bu safargisi endi real soqollarda chiqyapmiz. Mana bu narsani ko'ringlar. Suv sepadigan bu narsani hamma biladi, to'g'ri. Lekin bu yerda hozir sizlarga 10 kvadrat olganlar va undan ortiq olganlarga oborib, mana shu narsani bepul o'rnatib, suv sepishga siz motorini olasiz, qolganini mana shu shlanglar ketadigan mana shu narsalarni o'zlari o'rnatib berishadi. Qalay? Yaxshimi? Demak, hozir buni narxlari haqida, bularni qayerga dastavka qilishyapti va qancha? Undan tashqari, biogomus olmoqchi bo'lganlarga 20 tonnadan ziyod biogomuslari tayyor. Mana bu yerda mana tilda sutdan qaymoqdan ajratadigan separator bor-ku. Bu yerda ham mana separator bor, o'sha motorlar, shunda mana elangan biogomuslarimiz tayyor. Bu yerda issiq, bilasizlar, qanaqangi darajada bo'ladi. Shu yerda hozir mana syomkani tezda qilib u yoqda uchastkadagi joylarini ko'rsatishga bormadik, sababiki issiqligini hisobga olib to'g'ri tushunasizlar. U yoqda endi hozir vapshe issiq. To'g'risi. Shuning uchun xonadondan mana kichkina joyda ham unumli foydalanib turganlari bo'yicha gapirib o'tmoqchimiz. Bahodir aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yetib keldinglar. Mana shu akamizlar Bahodir aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Qadrli O'zbekiston ahli, qadrli Sardor Rus kanali muxlislari. Qadrli shu biogomusga shu biznesni boshlayman. Shu biznesda kuzatib turgan podpisiklar. Mana aradan 1-2 oy o'tdi. Shunday. Birinchi syomkamizda 2 oy o'tdi. Ramazondan oldinida. Ramazondan oldin. Bu yerda sizda natijalar qanday bo'ldi mana shu 2 oy, 2.5 oy davomida? Natijalar yaxshi, shukr. Xudoga shukr. Yolg'on emas. O'sha syomkamizdan keyin. Oyiga 1.5 ming, chamasi 2 ming atrofida. Dollarda. Shunaqa topyapmiz, xudoga shukr. Gap yo'q. Demak, bu biznesda avvalambor shunday narsaki, siz gomusni chiqarib foydani gomusdan ko'radigan bo'lsangiz, yana ham zo'r bo'ladi. Chunki bitta mashinaga 5 tonnagacha go'ng ketsa, 5 tonnadan 3 tonna gomus chiqadi. Qolganini chuvalchanglar yeydi, boshqa qiladi. Tayyor organik bir biogomus bo'ladi u biogomus. Mana amafosdan ham boshqasidan ham kuchliligi, mevani yaxshi solishligi, bir sotix yerga ekib 10 sotix hosilini olish degan mavzudagi videolarimiz ham chiqarganmiz. Shuning uchun biogomus kerak, stabilni ozuqa berishi, yerni yumshatishi, har tomonlama namlikni o'zida yaxshi ushlashi. Ko'chatlariga, mevalariga, pomidor, sabzavot, poliz ekinlariga, tarvuz, qovun nimaga bo'lsa ham ishlatilyapti-da Bahodir aka. Hozirgi ish qilib bir mijozlarimizga gazon ekuvchilarga sotdik, tarvuz yetishtirayotgan nimalarimizga sotdik, qulupnoy, teplitsalarga ish qilib yaxshi, yomon emas. Kimdir bir tonna, kimdir ikki tonna, kimdir uch tonna. Shu gomus suvidan ham yolg'on bo'lmasin, shu oyiga bir 4 million, 5 million, 500 dollar Rossiyadagi hamyurtlarimizda ishlaydigan pulini shu uydan har zamoniga kelaman, kuniga bir soat, balki ikki kunga bir soat ishlab turib, suv sepaman, qarab turaman. Yaxshi daromad, yaxshi. Xudoga shukr, yer chopganimiz yo'q. Musofir davlatlarga borib, musofir yurganingiz yo'q. Mana o'zimizni uyimizga xohlagan paytda o'zimizni ishimizni qilamiz. Bekor vaqtimizda kelib, mana daromadi yomon emas. Xudoga shukr. Shuning uchun mana oddiygina buni sizlarga oddiy variantda tushuntiryapmiz. Bahodir aka, buni narxlari qanaqa, qanday takliflaringiz bor? Mana o'tgan safar olingan videoyimizga bilsalaringiz kerak. Kvadrati 1.5 million. 1.5 million so'm edi, to'g'ri. 1.5 million so'm degandik.
Hozir ham narxlar o'shanaqa. Faqat mana Qashqadaryo viloyati kitob tumanida sal buni hali tushunmagan odamlar juda ko'p ekan. Chunki mana bildim, sotdim. Ish qilib yomon emas, kitobda ham o'zimizda tumanda ham 2-3 ta shogird chiqardik. Boshqa viloyatlarda ham mana Qozog'iston Respublikasiga ham chivatchani yetkazib berdik. Gapingizga. Mana hozir ham taklifimiz o'shanaqa. Narxlar o'zgargani yo'q, faqat nimaki oldin 1 kvadrat 2 ta banan karobka bo'ladigan bo'lsa, zich holatda yaxshi, zo'r, chuvalchangiz zich holatda bo'ladigan bo'lsa, ana endi 3 ta banan karobkamiz 1 kvadrat bonus ana 1 kvadrat bu ham zo'r taklif. Ha, ikkinchi takliflar 10 kvadratdan oshiq olganlarga, 10 kvadrat va undan oshiq olganlarga mana bu narsani ham olib borib ustanovka qilib beramiz. Shu sistemani yo'lga qo'yib beramiz. Ya ovoragarchilik bo'lmaydi. Bitta tokka tiqasiz, bo'ldi mana shunaqa suv sepish apparatlari hovlilarimizda o'sha chuvalchanglarda oziqlantirish. İşten kelib ham maza qilib, damni olib, suvni sachishiga miya dam oladi. Shunaqa. Hozir mana sizlarga biogomusni bir qator ko'rsatib qo'yaylik. Sababiki mana shu yerda elangan mana biogomuslar. Mana. Bu hozir quyoshda issib yotibdi, issiqda. Ya bu ozroq shu quyoshda qolib ketdi. Qolib ketdi. Ya bir klientimizga chiqarishimiz kerak edi. Aha. Sal cho'zilib qoldi. Yo, mana tayyor holatda. Mana shunday xaltalar misol uchun bemalol olib qo'ysangiz bo'laveradi. Setkadan o'tgani. Biogomusni uni sizni xohishingizga qarab turib olib qo'ysa bo'ladi. Bu aynib qolmaydi, boshqa bo'lmaydi. 2 yilgacha saqlasa bo'laveradi. Pana joyda. Hozir endi mana endi chuvalchanglarni sizlarga bir qator ko'rsatamiz. Hozir mana chuvalchanglarni ko'rsatamiz endi. Hoppa. Bu yerda mana. Ha? Hozir mana. Bular hozir biz keldik-ku, suv sepishni boshladik. Mana. Pastlariga qarab yurib olgan. Ha, chuvalchanglar. Voh, ajrig'an bayda rosa bo'lyapti ekan bor-ku. Mana bet qismilarga ko'radigan bo'lsalang, mana hali quruqda. A biz mana chuvalchanglar. Mana holatiga. Mana shuni mana zich holatda qilib berishadi. Chunki bu tomonini yeb bo'lganligini hisobiga mana bu yoqqa o'zi yangi go'nga o'tkazilyapti. Biogomusi olinadi. Sekin astalik bilan mana. Bo'choq, bo'choqni juda ham yaxshi ko'radi bular. Qani ochib ko'ramiz. Tuxumlari. Ha, chuvalchanglar. Sizlarga ko'rsatamiz degan chuvalchanglarimiz. Ko'ra turgan bo'lsalang mana, suv tushdi, hozirgi suv. Mana bu yer quruq. Quruqdan keyin pastda yuribdi mana chuvalchanglar. Bu chuvalchanglar harakatdagi bo'lganligini hisobiga ashini hisobiga bular pastga tepaga tushib har xil yuradi. Qani unda ma'nosini ko'ramiz. Bunisini ham anchagina yebdi. Oppa. Qani birgalikda mana ko'rib chiqamiz endi. Bu yerga qo'ydi go'ngi tashlangan ekan yangi. Mana bet qismi quruqni olyapmiz va mana ochyapmiz. Mana chuvalchanglar. Mana. Chuvalchang kerakmi-da? Mana chuvalchanglar. Bu yerda ana ochganimiz sari mana tagidan chiqib kelaveryapti mana. Xuddi shunaqa zichlikda beramiz klientlarimizga. Zichliklari ham mana qaranglar. Mana. Bu yerga meva tashlanyapti-da, mevaga ular juda yaxshi ko'radi mevani. Ta'mi shirin bo'lganligi uchun mana chuvalchang. Mana shu Kaliforniya qizil chuvalchanglari. Bu yerda ana ochsak chiqaveradi mana. Mana. Oppa. Qani. Mana bo'ladimi? Zo'r, menimcha rosa yoqadi. Chunki mana bu yerda ko'rsatadigan bo'lsam mana maydalarni ko'ryapsizlarmi? Mana shu yangi bolalari. Bu yerda urug'lari, mana har xil. Mana yosh urug'lari mana har xil urug'lari bilan hammasi komplekt holatda mana. Asharga endimda qilib ko'mib qo'yamiz. Bularga mana qanday pochoqlardi. Olmani mana tagiga to'kilganlarini tashlasangiz ham zo'r edi. Uydan chiqqan pochoqni endi mol qo'yingiz bo'lmasa, ularni ham bemalol bersangiz bo'laveradi. Mana shunaqa. Bemalol mana olsangiz bo'ladi. Qolgan joylarda ham xuddi shu. Faqat hozir quyosh bu yerda issiqligini hisobiga ular pastga qarab yurgan. Ha, bu yerda suv beradigan bo'lsangiz, mana suv bilan mana tepaga qarab harakatlanadi. Bular harakatdagi jonivor hisoblanadi. Shuning uchun hisobiga mana u yoqqa, bu yoqqa tushib chiqaveradi. Namlik qayda bo'lsa,
Ana shu yerga ko'proq harakat qiladi.